ko'pchilikka namoyish etishga ulgurgan. Sug'diyona uning uchun yangi chaqiriq, yangi chorlov bo'ldi va jamoasi bilan birgalikda qiladi. Fayzullayev erkin ijrochi bo'lishi mumkin. Agar u qanotga moslashib o'ynaydigan bo'lsa, jamoada Doston Hamdamovni hujum ortida ko'rishimiz mumkin. Ishladi Sug'diyona, uni yangi mutaxassis sifatida chaqirdi. Jamoasi bilan ikkinchi o'yinni o'tkazyapti. Uchrashuvga start berildi. Sariq rangli libosda Paxtakor futbolchilari, oq rangli formada Sug'diyona vakillari. Stat Xaliyevni va sarı kart. Bu kızıl dostlar. Kızılga aylandı. Paxtakorni Doston Tursunov juda qiyin vaziyatga tashlab chiqdi. Bo'ladi qizil kartochka hakamlarda. Bu hakam old cho'nchagiga qizil kartochka solgan ekan. Mana, mana shu joyda zarba berib yubordi va buni hakam qizil kartochkali holat deb baholadi. Doston Tursunov 6-chi daqiqada. Demek standart Hasanov zarba joli devor qaytardi. Yana zarba va hozir Sug'diyonadan ogohlantiruvchi qo'ng'iroq chalindi. Salimov mana shu yigit Paxtakor tarbiyachisi. Lokomotivda ham to'p surgan. Hozir Alisher darvoza tomon to'xtatmasdan zarba berdi. Osiyo chempionatida o'ynagan Sobir Xo'jayev yoshlar o'rtasida. Adashmasam, lekin mundialda o'ynamagan. Abbos to'pni ichkariga, Hojakbar Aldabotti kirib bordi, zarba berdi. Darvozabon qutqardi. Bu uchrashuvdagi eng xavfli vaziyat. Agar siz Hojakbar Alijonovni shu ehtimolga katta, lekin u darvozabonni chalg'itib yaqinroq burchakka zarba berdi. Ulgur Dmitrovich yuqoridan to'p yetkazildi. Paxtakor hujumda. Hoppa! Mana sizga o'yin. Epizodlarni tashkil etguncha harakatlar sust bo'lishi mumkin, lekin Paxtakorning shovqini hozir Sug'diyona futbolchilarini juda shoshirib qo'ydi. Dinov ular qora ko'zli o'zbek futbolchilari ancha ko'payib ketganligi quvonarli. Masalan, Paxtakorda ham boshqa jamoalarda ham hozir Sug'diyonaga to'p o'tsa, ular harakatida ham ketma-ketga aytsam bo'ladi. Hozir esa yaxshi vaziyat, Fayzullayev zarba, gol! Abbos Fayzullayev raqib darvozasini ishg'ol etdi. Sherlar 33-chi daqiqada gol urdi. AFT bol qishlayapti. 10 kishi bo'lib qolib ham jamoa o'zini ko'rsata olyapti. Fayzullayev bitta pas bilan to'pni Sardorga Sobir Xo'jayevga qaytarib berdi. U esa yana Abbosning o'ziga qaytardi. 14-chi raqam esa kuchli zarba bilan to'pni darvozaga kiritib yuboryapti. Qo'llarini yonidan o'tib ketdi-yu bu Mitrovichni. Bu golda darvozabonni qamayib bor biroz. Nargi burchakka tepadi deb o'ylab qoldi. Endi yuzma-yuz qolganda hujumchini Fayzullayev va uning jamoadoshlari O'zbekiston yoshlar terma jamoasi Ispaniyada yig'in tashkil etadi mana shu o'yin. Va Braziliya yoshlar terma jamoasi bilan o'yin o'tkazadi. Hozir hisob 2-0 bo'lishi ham mumkin edi. Oyog'iga to'p moslashganda Paxtakor futbolchisini himoyachi yaxshi o'ynadi. Xavf bartaraf ham etildi. Shifokorlar tushirilishi kerak. Shoshmay turadi endi Azimiddinov. Hakam penalti belgiladi. Belgiladi do'stlar. Kartochkasi ham bor ekan. Kerran zarba berdi, gol urdi. 2-0. Sherlar mana bu Kerranning 6-chi goli mavsumdagi. Paxtakorning 13-chi goli. Ularni hatto bosh hakam sifatida ham sinab ko'rish kerak deb o'ylayman. Mening taklifim va hakamlar qo'mitasining mana shu qarorini olqishlagan bo'lardim. Sabablar juda ko'p. Birinchidan raqobat his etadi. Hozir gol urdi Sug'diyona va hisob qisqardi. Markazni ko'rsatyapti hakam, lekin bayrog'ini ko'tardi yon hakam. Boshida do'stlar Sug'diyona golni nishonlashga tushib ketdi. Hakam var bo'lgani uchun oxirigacha kutdi. Shuning uchun ham mana bu yaqqol ofsayd holati ekan. Sherlar hakam ko'targan ekan. O'yin ichida u Sardor Rashid darvozabon o'zini ko'rsatdi. Rashidovning zarbasi zo'r.
Nurlan darvozaga to'g'ri keldi. Katta musobaqaga aylanadi. Keyinchalik o'sha qo'shni mamlakatlar ligalari hamkorlikda Markaziy Osiyo mintaqasi Chempionlar Ligasi nomini olib ham yetakchilarni qatnashtirish ham mumkin. Hozir esa Sherlar 3-chi golga yaqin keldi. Zarba kuchli bo'ldi. Dilshod Saitov maydonga tushib zarba berib ko'rdi. Uning birinchi urinishi yomon chiqmadi. Dilshod Saitov o'tgan yili mana shu stadionda Paxtakor Nasaf o'yinida Nabohorda 12, endi Paxtakorda ham 12 ochko. Diyarli hujumda Sug'diyona zarba gol! Hisob qisqardi. Ana endi boshi bilan to'pni qaytarayotgan mana. Yo'q, Bobur ofsaydda emas. Xo'p. Toza gol-ku. Nimasini ko'rishadi? Turg'unboyev qolib ketgan. Zaymovichdan gol-ku bu. Bu ham xavfli emas, u masalan. Tomraliyev bo'lsa. Qadri do'stlar. O'yin yakuniga yetdi.